Oğlum, bugün bizni pudamlı bilen birine öyle çağırıpsa. Bire iş var mı ya? Ben bu haqda Rana bilan deyishib bo'lgan. Mundaq ishdi. Endi o'zinglar bilasizlar, shirkat qurib ta hozirgacha bo'lganlikda ishlarim yomon emas, yaxshi ketib bordi. Biroq shu ham bundan keyingi taraqqiyotimning texim yaxshi bo'lishi uchun men bir mezgil ailemden ayrılıp turayım degandim. Bolan, nimde kulakı yakmaydıgan gepni kıldıgan sen? Cel vatmaydıgan sen bolan, he? Bir çıraylık ayağın tutsa, özü çıraylık, kalbi çıraylık, altındek bolan tutsa. Yan nimikan, he? Depaka yan nimikan? To'xtam. Qudam. Oğlum, bu sizning cho'nqir o'ylangandan keyin ondan chiqargan qaroringizmi qandaq? Shundoq. Kechirimni oldimladik hechim. Oğlum, eğer kızım xizmetingizni yaxshi qilmagan bo'lsa, men tarbiya qilay. Yo'q apa, unda emas. Rana har qaysi jihatda intayin yaxshi. Balam, muşta çıraylık yığılıp otağa vakta nemi gepni qilib yuriysan? Şu emasmi? Oğlum, Kechirimni apa dada. Bu mening qarorim. Oldinladi hechim. Kechirsiz. Uy, Oğlum, bolan! he oğlum. Uy, bana. Xo'sh aytibla ketdingiz, qaysi o'tda kuygansiz, yurgan bilan yiroqda yana seg'inib qolgansiz. Xo'sh aytibla ketdingiz, qaysi o'tda kuygansiz, yurgan bilan yiroqda yana seg'inib qolgansiz. Tanholikda qoldirib, ko'zdan hijron yog'dirib, Sig'inmayman deb qo'yib, yana sig'inib qolgansiz. Tanholikda qoldirib, ko'zdan hijron yog'dirib, sig'inmayman deb qo'yib, yana sig'inib qolgansiz. Ketgan bilan ayrilib, ko'p yuraklar qayrilib, ketgan bilan ayrilib, ko'p yuraklar qayrilib, chidolmasdan tortishib, yana sig'inib qolgansiz. Chidolmasdan tortishib, yana sig'inib qolgansiz. Tatlıq gülüşni, muhabbetlik söyüşni, baxit bilib köyüşni, yana sig'inib qolgansiz. Tatlıq gülüşni, muhabbetlik söyüşni, baxit bilib köyüşni, yana sig'inib qolgansiz. Tasalli yo'qmi sizga, kulka yiroqmi yuzga, pushaymon yap shu sizga, yana sig'inib qolgansiz. Tasalli yo'qmi sizga, kulka yiroqmi yuzga, pushaymon yap shu sizga, yana sig'inib qolgansiz. Ketgan bilan ayrilib, ko'p yuraklar qayrilib, ketgan
Bir kızla, İlisla. Qani, Elisa. Hoş hoş. Oğlum, bugün yana bir xiyolingni o'tirib qo'yg'in bizni chaqirdingmi? Dada, Ey, Qudam, ballarni xijil qilmayli. dada apa, aslida mening natijalarim bo'lsa, sizlardek salomat turgan ota-onalarim, shundaqla baxtli oilam ekan. Hep beli cinim balam. Endi mening o'g'lim o'xshash gap qilding. Qani, mana vat og'zing sap qo'yaymi? Balam. Hech qisi yo'q o'g'lim. İnsan degan hayotda nurg'un sinoqlarga, ig'ir sinoqlarga duch keldi. Taqat qilib, ig'ir bilan ishning to'g'risini qilsanglar, hamma ishimiz shundoq chiroyli hal bo'lib ketadi. Rahmat apa. Shundoq. Oila demak, o mehri muhabbet koni. Oila demak, baxt saadet demek. Oila baxt saadetning koni. Ballarim, sizlarning baxtinglar bizning xushalligimiz. Bizning xushalligimiz sizlarning baxtinglar. Bir oilaning xushallig'i, bir jamiyatning xushallig'i bilan o'xshash. Qudam, Qudug'uyum, ballarim, bugün men to'liq xushal. Qudammi ona aytdi, şadıman ko'rinadi. Bugün bir ichilib, yeyilib, mening nurg'un chaqchaqlarim, yo'malarim baytib turadigan. Hatto tig'i dutta bilan naqsh etib berishim mumkin, jumi? Oy ya. Kızım, ha öyle ki tuttan çıkın. Hepimiz oynayımız.